imkon bersang tinchlanaman. Nima qilishni xohlaysan? Meni o'rningga o'zingni qo'yib ko'rishingni. O'sha mashina dedemga tegishli bo'lib, ichida men bo'lsam senga yoqarmidi, yana yotoq kiyimida. Balki erta tongdan dedemni eslamaganimiz ma'quldir. Shu tongda Ibrohimni ham eslamaslik mumkinmi? Bu nima? Senga o'rgandim. Juda chiroyli ekan. Menga gul sotib oldingmi? Lavandami? Ha, juda qulay vaqt keldi. Istasang mayli, kaltakla. Men seni xafa qilmayman. Ammo anovi yigit bir kun tegishini oladi bilib qo'y. Ibrohim aybi nima? Bundagi forma hidlab seni esladim. Ularga qarab men haqimda o'yla. Juda romantik.